Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Bilasizmi, hammadan ko'proq hojilar Indoneziya va Malayziya mamlakatlaridan bo'lib, ularning asosiy qismini yoshlar tashkil qilar ekan. Bu ikkala mamlakatda ajoyib bir an'ana bor ekan. Haj qilmagan yigitning uylanishi, qizning esa turmushga chiqishi qiyin bo'lar ekan. Shuning uchun ham bu ikkala mamlakatda er-xotin ajralishi umuman yo'q ekan. Qarang, oilaning mo'tabarligi qayerdan boshlanadi? Qaniydi bizda ham shunday bo'lganida. Ko'p bolalar yetim qolmas edimi? Agar sizga bir imkoniyat berilganda shu ikkala davlatning qaysi birida tug'ilgan bo'lardingiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.